Assalomu alaykum. Humanuz axborot portalida xabarlar 24 informatsion dasturi. AQSh O'zbekistonga 400 ming dollarlik oziq-ovqat yordami yetkazib berdi. O'zbekistonda bugundan eng kam pensiya miqdori oshiriladi. Yil boshidan buyon yo'l transport hodisalarida 770 kishi halok bo'ldi. Jizzaxda 3 gektar yerni 45 ming dollarga sotmoqchi bo'lgan shaxslar ushlandi. Toshkentda katta tezlikda harakatlanib kelgan Lacetti beton simyog'ochga urildi. Qamchiq dovonida benzovoz yonib ketishi oqibatida 2 kishi halok bo'ldi. Endi xabarlar tafsilotiga o'tamiz. 1-iyul kuni Amerika Qo'shma Shtatlar Xalqaro taraqqiyot agentligi USAID orqali qiymati 399213 dollarga teng bo'lgan 131 tonna oziq-ovqat yordamini O'zbekistonga yetkazib berdi. AQSh elchixonasi xabariga ko'ra, to'yimli sabzavotlar va dukkakliklar aralashmasidan iborat bo'lib, yuk O'zbekistondagi sog'liqni saqlash ijtimoiy himoya muassasalari va yordamga muhtoj oilalarga tarqatiladi. 130 dan ortiq sog'liqni saqlash va ijtimoiy himoya muassasalaridagi, jumladan COVID-19 bo'yicha karantin xizmatlarini ko'rsatayotgan, ko'p dori-darmonlarga chidamliligi bor, sil kasaliga chalingan bemorlarga uzoq muddatli yordam berayotgan mamlakatdagi 30 mingdan ortiq eng yordamga muhtoj fuqarolar, bolalar uylari va psixiatrik muassasalar mazkur yordamni olishadi. Mazkur dastur O'zbekiston va Amerika Qo'shma Shtatlari o'rtasidagi ovqatlanish sifatini yaxshilash va aholining ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlamida sog'lom va samarali turmush kechirish uchun zarur bo'lgan yetarli miqdordagi xavfsiz va to'yimli oziq-ovqat bo'lishini ta'minlash borasidagi doimiy hamkorlikni namoyish etadi, dedi USAID'ning O'zbekistondagi missiyasi direktori Mikaela Meredit. Ma'lum qilinishicha, so'nggi 20 yil mobaynida AQSh tomonidan O'zbekistonga berilgan umumiy yordam qiymati 1 milliard dollardan oshgan. Aholini ijtimoiy qo'llab-quvvatlash tizimini yanada takomillashtirishga qaratilgan qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi prezident farmoniga ko'ra, 2021 yil 1-iyuldan pensiya va nafaqalar oshiriladi. Xususan, belgilangan yoshga doir eng kam pensiya miqdorida va undan kam pensiya oluvchi shaxslarga pensiyani hisoblash bazaviy miqdorining 20% miqdorida qo'shimcha to'lov joriy etiladi. Belgilangan yoshga doir eng kam pensiya miqdoridan 565 ming so'mgacha pensiya oluvchilarning yoshga doir va nogironlik bo'yicha pensiyalari miqdori 565 ming so'mga yetkaziladi. Zarur ish stajiga ega bo'lmagan keksa yoshdagi va mehnatga layoqatsiz fuqarolarga beriladigan nafaqa miqdori 315 ming 30 so'mdan 400 ming so'mga yetkaziladi. Boquvchisini yo'qotganlik pensiyasi oluvchilarning har bir mehnatga qobiliyatsiz oila a'zosi uchun qo'shimcha to'lov joriy etiladi. Pensiya oluvchilarning bir nafar mehnatga qobiliyatsiz oila a'zosi uchun pensiyaning eng kam miqdori 256 ming 675 so'mdan 400 ming so'mga oshiriladi va keyingi har bir mehnatga qobiliyatsiz oila a'zosi uchun amaldagi tartibga muvofiq pensiya to'lanadi. Nafaqa oluvchi oilalarning barcha a'zolarini qamrab olish maqsadida ularning bir nafar mehnatga qobiliyatsiz oila a'zosi uchun nafaqa miqdori 400 ming so'm va keyingi har bir mehnatga qobiliyatsiz oila a'zosi uchun 150 ming so'mdan qo'shiladi. Bolalikdan nogironligi bo'lgan shaxslarga beriladigan nafaqa oyiga 513 ming 350 so'mdan 565 ming so'mga oshiriladi. 30-iyun kuni Oliy Majlis Qonunchilik palatasida O'zbekiston Xalq Demokratik partiyasi fraksiyasi hamda Mudofaa va xavfsizlik masalalari qo'mitasining qo'shma yig'ilishi bo'lib o'tdi. Yig'ilishda Ichki ishlar vazirligi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi mutasaddilari, mas'ul vazirlik va idoralar vakillari ishtirokida avtotransport vositalarini boshqarishda yo'llarda belgilangan tezlikka rioya etilishining radarlar, shuningdek statsionar va ko'chma maxsus texnika vositalaridan foydalangan holda nazorati bo'yicha o'rganish yakunlari muhokama qilindi. Ichki ishlar vazirligi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi boshliq o'rinbosari Erali Bozorov yo'l patrul xizmatining nopok xodimlari, kadrlar masalasi va radarlarning qanday ishlashi borasida ma'lumot berib o'tdi. Bizning xodimlar orasida ham nopok xodimlar bor, buni tan olamiz. Bu borada o'zimiz ham ish olib boryapmiz. Xodimlarning ish faoliyatini nazorat qilish uchun body kamera joriy qilingan. Qo'ldagi planshetlar ham onlayn nazorat qilish bazasiga ulangan. 5 oy ichida 978 ta holat aniqlanib, intizomiy jazoga tortdik. Bundan tashqari yo'l patrul xizmati xodimlarini to'liq attestatsiyadan o'tkazib, 200 dan ortig'ini lavozimidan ozod qildik. Lekin bu bilan yo'l transport hodisalarining oldi olinmayapti. 5 oy davomida 2960 ta yo'l transport hodisasi sodir bo'ldi. Yo'l transport hodisalarida 770 nafar fuqaro halok bo'ldi. Bu 770 ta oila degani, shuncha oila boquvchisiz qoldi degani. Yo'l transport hodisasi
haydovchilarning 31% tezlikni oshirish natijasida kelib chiqqan. Oldinlari yo'l transport hodisalarini yashirar edik, ommaviy axborot vositasiga bermas edik. Buni tan olamiz, lekin keyingi 4 yilda statistik ma'lumotlar, yo'l transport hodisalar, fotoradarlar haqida ma'lumot beryapmiz. Hech qaysini yashirganimiz yo'q. Bugungi kunda asosiy maqsadimiz inson omilini cheklash. Bugungi kunda 270 bitta fotoradar moslamamiz bor, hammasi onlayn tarzda markazga bog'langan. Inspektor fotoradarni qo'riqlab turadi xolos. Chunki shunday holatlar bo'ldi. Fotoradar moslamasi qo'yib ketilgandan so'ng bezorilar tomonidan davlat mulkiga ziyon yetkazish holatlari kuzatildi. Shu sababli uning oldiga xodim qo'yganmiz. U protokol qilmaydi, dedi Erali Bozorov. Jizzax viloyatida tadbirkorga tegishli 3 gektar yerni 45 ming dollarga sotmoqchi bo'lgan firibgarlar ushlandi. Bu haqda Bosh prokuratura huzuridagi iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamenti xabar bermoqda. Ma'lum qilinishicha, Bosh prokuratura huzuridagi departament hamda Davlat xavfsizlik xizmatining Jizzax viloyati boshqarmalari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda firibgarlik jinoyatini sodir etgan 2 nafar shaxs ushlangan. Ular oldindan til biriktirib, qurilish materiallari ishlab chiqarish uchun tadbirkorga ajratilgan yer maydonidan uning xabardorligisiz boshqa bir fuqaroga har bir gektarni 15 ming AQSh dollaridan hisoblab, jami 3 gektarni 45 ming dollarga sotishga kelishgan. So'ng xaridordan kelishilgan puldan 10 ming dollarni firibgarlik yo'li bilan olgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan qo'lga olingan. Joriy yilning 30-iyun kuni Toshkent shahar Yunusobod tumani Toshkent xalqa yo'li Turkiston kafesi qarshisida haydovchi Lacetti rusumli avtomobilni katta tezlikda boshqarayotib, tartibga solinmagan piyodalar o'tish yo'lagidan o'tayotgan piyodalarni urib yubormasligi uchun rulni chap tomonga burgan. Keskin burilish oqibatida avtomobil avval piyodalar belgisiga, so'ng beton simyog'ochga borib urilgan. Beton simyog'ochning parchalari yo'lning narigi tomonidan harakatlanib kelayotgan Spark rusumli avtomobilga tegkan. Mazkur yo'l transport hodisasi yuzasidan surishtiruv harakatlari olib borilmoqda. Qamchiq domonida yoqilg'i tashuvchi yuk mashinasi haydovchisi boshqaruvni yo'qotishi oqibatida yong'in kelib chiqdi. Natijada mashina salonida bo'lgan 2 kishi halok bo'ldi. Toshkent O'sh xalqaro avtomobil yo'li Qamchiq dovonining 260-kilometrida 1-iyul kuni soat 14:25 da Farg'ona vodiysi tomon harakatlanayotgan yoqilg'i tashuvchi yuk mashinasida yong'in kelib chiqdi. Bu haqda Favqulodda vaziyatlar vazirligi axborot xizmati xabar bermoqda. Qayd etilishicha, mazkur holat yuk mashina haydovchisining boshqaruvni yo'qotishi oqibatida sodir bo'lgan. Vaziyat yuzaga kelgan joyga Favqulodda vaziyatlar vazirligining Qamchiq maxsus qidiruv yong'in qutqaruv boshqarmasi yetib borgan. Qutqaruvchilar yonib ketgan yuk mashinasini o'chirgan. Hodisa natijasida yoqilg'i quyish mashinasining salonida bo'lgan 2 kishi halok bo'lgan. Siz Humanuz axborot portalida xabarlar 24 informatsion dasturi bilan tanishdingiz.